Davlatimiz rahbari tomonidan loyihalarni jadal yo'lga qo'yish bo'yicha belgilangan vazifalarni amalga oshirish maqsadida loyiha boshqaruvi milliy agentligi investitsiya loyihalarini amalga oshirishni nazorat qilish va monitoring qilish avtomatlashtirilgan axborot tizimini joriy etmoqda. Bu esa investitsiya va mahalliy dasturlarni o'z vaqtida va sifatli bajarilishini monitoring qilish imkonini beradi. Aniqularda hududlarda loyiha doirasida davlat va xo'jalik boshqaruv organlari xodimlarini o'qitish jarayonlari olib borilmoqda. Axborot tizimini joriy etish real vaqt rejimida samarali monitoring olib borish loyihalarning belgilangan muddatlarda bajarilishini, investitsiyalar, jumladan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni o'zlashtirish jarayonlari shaffofligini ta'minlash, loyihalarni amalga oshirishda xavflarni prognozlash va oldini olish, shu orqali loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish imkonini beradi. Andijon shahrida bo'lib o'tgan seminar avvalda ishtirokchilarga tizimning mazmun mohiyati, uning maqsadi va vazifalari tushuntirib o'tildi. O'z navbatda amaliy tarzda undan foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. O'quvlar davomida qatnashchilar nafaqat mazkur tizimdan foydalanish tartib qoidalarini o'rganishdi. Shuning barobarida tizimning o'ziga xosligi undan foydalanishda e'tiborga olinishi lozim jihatlar bo'yicha kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Farg'ona viloyatidagi tuman va shaharlar hokimlarining investitsiya masalalari bo'yicha o'rinbosarlari hamda hokimliklarning mazkur yo'nalishdagi kotibiyatlari xodimlari o'quv kurslariga jalb etilgan. Loyihalarda ma'lumotlarni jamlashda, ularni qog'oz ko'rinishida papkalarda jamlashda yoki statistik hisobotlarda yoki banklar kesimida boshqa hisobotlarni jamlashda muammolar bo'lardi. Turli joylarda turli ma'lumotlar yuritilardi. Yagona birlashgan bitta joyda ma'lumotlar bazasi shakllanmagan edi. Mana demak yagona baza tashkil etilyapti. Milliy agentlik tomonidan mana shu bazaga kiritilishi bu bizga nima beradi? Ertaga ma'lumotlar yaxlitligi qolaversa integratsiya turli tashkilotlarda bitta joyda umumlashgan holda ma'lumotlarga ega bo'lishi imkonini beradi. O'zbekiston Respublikasi loyiha boshqaruvining yagona milliy axborot tizimini yaratish orqali davlat byudjeti, davlat maqsadli jamg'armalari, xorijiy kreditlar, zayom va grantlar mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladigan davlat va hududiy dasturlar, investitsiya loyihalari ishlab chiqilishi hamda amalga oshirilishining samaradorligi va shaffofligi oshmoqda. Avtomatlashtirilgan axborot tizimimiz joriy etilgandan keyin o'sha loyihalarni boshqarishda resurslardan to'laqonli yoki imkoniyatli yoki sifatli foydalanishimizda o'sha qog'ozbozlik degan terminimizdan voz kechib, hamma narsamiz avtomatlashtirilgan yagona axborot tizimida joriy etiladi va yagona axborot tizimida amalga oshiriladi. O'quv jarayonlari avvalda esa tizim ishga tushirilganiga qadar va undan keyingi statistik farqlar haqida ma'lumotlar berildi. Tizimdan foydalanish va unga yangi loyihalar qo'shish o'rgatildi. Tarmoq jadvali bilan ishlash me'yorlari tushuntirildi. Ma'lumotlarni tahrir qilish, taklif etilayotgan loyihalar va hisobotlarni yuritish tartibi mutaxassislar tomonidan tinglovchilarga yetkazildi. Seminar treningda ishtirok etgan investitsiya masalalari bo'yicha tuman shahar hokimi o'rinbosarlari va mutaxassislar dastur yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Kelajakda uni amaliyotda qo'llab, investitsion ishlar ko'lamini yanada kengaytirishga erishishlarini ta'kidladilar. Seminar juda qizg'in tarzda o'tdi, savollarga boy bo'ldi, sababi yangi dastur bo'lgani uchun. O'zim shaxsiy fikrim ushbu dasturni qulayligi, biz ishlab chiqayotgan har bir loyihani istiqbolliligi, uni olib borilayotgan ishlari, kiritilayotgan investitsiyaning miqdori, o'zlashtirilishi har bittasi oyma-oy bosqichma-bosqich kiritiladi. Har bir bo'lim bosqich vazirlik o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yig'ib oladi va ushbu ma'lumot bilan ishlashda davom etadi. Respublikamizning har bir viloyatida o'tkazilishi rejalashtirilayotgan dastur doirasidagi seminarlar istiqbolli investitsiya loyihalarini tayyorlash, hujjatlarni o'z vaqtida va to'la-to'kis amalga oshirishga, investitsiyalarni jalb etish va o'zlashtirishda vaqtdan unumli foydalanish va ortiqcha qog'ozbozlikka barham berishi bilan ahamiyatlidir. Seminarning nazariy qismidan so'ng o'tkazilgan mahorat darslarida tizimga dastlabki ma'lumotlarni kiritish, investitsiya va infratuzilma loyihalarini monitoring qilish va boshqarish bo'yicha treninglar o'tkazildi. Tizimning mukammal va uzluksiz ishlashini, shuningdek, barcha foydalanuvchilarning o'z vazifa va funksiyalarini sifatli va o'z vaqtida bajarilishini tashkil etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori ham qabul qilingan. Bu esa o'z navbatida loyiha boshqaruvini yangi sifatli bosqichga olib chiqish, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan uzilishlar va byurokratik to'siqlarning oldini oladi.